Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilar, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa qo'ylarimiz, yangi partiyalarimiz yetib keldi. Shularni videoni обзор ini qilib, narxlarni yengil qo'yib beramiz, Xudo xohlasa. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Kanalimizda yangilar obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hafta kunimizga chorshanba, 1-oktyabr. Xudo xohlasa videolarimizni boshladik. Mana o'ta zo'rlardan, qo'yga qo'shga tayyorlardan keldi. Mana. Qo'ylar bitta-bitta o'tkazib chiqamiz. Kallalari ham o'ta чёткий, мощный. Dumbalari chiroyli. Turingchi baqa. Mana qo'yiladi. Hammasi zo'r. Mana bu yerda ikkita kichikrog'i bor bularga nisbatan. Lekin dumbalari o'ta kelishgan ekan ikkalasiniki ham. Чёткий, oyoq kengliklari, hamma yog'i zo'r. Mana. Kallalariga ham e'tibor berasizlar. Mana bular hammasi zo'r, Xudo xohlasa. Mana qo'ylar. Qo'ylar garantiya bir hafta kafolati bilan. Qo'yga qo'shgan tayyor. Bemalol qo'shaverasizlar. Bo'ylari 75 плюс минус. Endi Tianshan ham bor ekan. Tianshan ham o'ta chiroyli. Kallalari, quloqlari ham but-butun. Hamma yog'i чёткий. Qiziqqanlar bemalol aloqa ochib ko'ringlar. Bular narxiga keladigan bo'lsak, mana shu ikkita kichkinasi 4 milliondan. Mana bularni 4 million 300 ming so'mdan xayrini qilib o'tib beramiz. Hammasini olganga yakkalab olishga kelishamiz. Mana bunisi ham o'ta zo'r ekan. Jonivor. Ko'kish ko'zlariga ham tashlab qo'yasizlar. Hamma yo'q удар qo'yildi. Uzoqroqdan ham ko'rsataylik. Bemalol aloqa ochib ko'rasizlar. Eng yaxshilarini chiqarishga harakat qilamiz. O'zimizni qo'radan.